Hurmatli kuzatuvchilari, mana mushuklar. Bu mushuk nechi pul ekan? 200. Erkagimi, qizimi? 200 ming. O'g'il. Yaxshi. Yaxshisiz, aka? Bular nechi pul? 1 milliondan. 1 milliondan. Bering ana mana 520. Keling, man pulim ham qolmaydi, to'g'risi. Qaysi birini 520 ming qilyapti? Mana 30 qilib berdim. Yo'q, opa, to'g'ri kelma. To'g'ri kelsa beraveraman, 500 ga beraveraman. Yo'q, biz. Yo'q, opa, to'g'ri kelma. Pulimiz qolmadi o'zi. Yo'q. Mana shularni teshirini 530 ming qilyapti. Opa, to'g'ri kelma. Aka, jinnimisan? Bu nechi pul bu? 500 ming. 500 ming. Bunisi qancha? Bu ham bir xil. Bir xil. Namangan Rimaka mushuk bozori. Bu bozor faqat yakshanba kuni bo'ladi. Nechi pul ekan bu? Opa, 800, bolasi 400 ming kelishamiz. 8400 ming. 5000 beraman. Bular nechi puldan? Nechi puldan, aka, bular? 800 mingdan deyapmiz, aka. 800 mingdan. Yaxshi. Hop, endi, hurmatli obunachilar, it bozori. O'shanga bering. Nechi pul ekan, aka? Narxi qancha, aka, buni? 1 million. Zoti nima? Doberman. Doberman. Ha. Nechi pul baho qildilar, aka? 300 ming. Necha oylik bu? 3 oylik. 3 oylik. 3 oylik. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Nechi pul bu kuchuk? 150 ming kabi bor. Zot qanaqa? Qiz. Alabay. Alabay qiz. Buchi? Zoti yo'q bu mushuk, aka, 50 ming. Zoti yo'q. Urib ketadigan mushuk. Narxi qancha ekan, aka? 1,5 million, aka. 700 ming qilyapsizmi, aka? 700 ming qilishyapti. Zot qanaqa buni? Zoti nima? Pekines. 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 Yong'oq tegran. Bitta ajoyiblar. Aka, nechi puldan bular? 1 millionda. 1 million? Erkagimi bu? Bu qiz. Bilmayman. Qiz ekan. Biri qiz ekan. Yo'q. Nima bo'libdi? Qancha baho bo'ldi? 500 ming. Buni egasi yo'q. Nechi pul, aka, bu? 1 million. 1 million? 2,5 million. 2,5 million. Baho bo'ldimi? Hozir 650 baho qilishdi. Zot qanaqa? Rotfeller. Rottweiler. Yosh qanaqa buni? 1,5 yosh. 1,5 yosh. Yaxshi, bozoringiz bersin. Nima edi mana? O, ma kuchugi nechi pul ekan? 500 ming kam bor. 500 ming kam bor. Necha oylik bu? 2 oylik, aka. Zot qanaqa? Zvoni, qo'ng'iroq. Zum. Jingalak bo'lib ketadi. Juniya Ha. katta bo'lsa. Ha. Ha. O'sib ketadi, ko'z ko'rinmaydi. Nechi pul ekan? Qancha baho bo'ldi? 300 mingga bermadim, ertalab. Hozir endi keldi, ana shu yerda 300 ming qilishib bermadim. Nechi pul ekan? Yaxshi, zo'r. G'ashak itlar ham chiqadi. Bu nechi pul mana it? Nechi pul bu? 50 ming kami bor debdi. 50 ming kam. Yo'q, bu sotildi. Qanchaga sotildi? 40 mingga. Mana shu bittani-ya? Erkagimidi bu? Qiz. Qizmi? Yaxshi. Zo'r. Hurmatli obunachilar, Namangan Rimaka it bozori. Bu bozor sayyor bo'ladi, yaxshi. No itni 1 million narx qilishyapti mana hali. Beti tappak. Ya'ni tumshug'i yo'q it bo'ladi-yu. Mana shunaqa. Ha, endi mana bu yog'i mana baliq bozor. Erinmasam bir obzor qilaman. Ha, Bo'lmasa keyingi videolarda ko'rishguncha, keyingi hafta ko'rishguncha. Har yakshanba kelaman mana shu joyga. Xudo xohlasa. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.